Assalomu alaykum, Oyatulloh YouTube kanalining aziz obunachilari. Bugun biz sizlarga hozir sezoni kelyapti, biza buni. Sezoni kelyapti, aka. Aha, narxlarni tanishtirib o'tamiz bir-bir. Заводской питомишалка larimiz bo'ladi, aka. Usta akalarimiz, ishlab chiqarish bor akalarimiz olib ishlatishyapti ko'pchilik hozir, aka. Qo'lda yasalgan битон мешалка larga nisbatan qulayliklari juda ham ko'p, aka. Birinchi o'rinda o'ng tomonga ham, mana, aka, chap bemalol. tomonga ham ag'darib ishlataverasiz. Ikkinchi o'rinda tagidagi rama profili boshqa мешалка larga nisbatan qalin bo'ladi. Yaxshilab Qozonlari ham qo'yilgan. qalin, zo'ridan, aka. Ancha yil xizmat qiladi. Masalan, joyini siljitib ishlataman desangiz ham, aka, Balonlari bor. Balonlari o'zida bor. Bu 200 litrli varianti. 200 litrlisi. Narxi 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'm. 300 ming so'm, aka. Bunisi necha Xo'p, litrlisi bu bo'ladi? 180 litrli variant. Endi katta kichikli diametriga qarab narxi o'zgaradi. Объем ga qarab o'zgaradi. Объем i, masalan, aylantirib beradigan vali ikkitali ichida. Keyin ko'p мешалка lar tagida шестерня si plastmassa bo'ladi. Bularda temirli шестерня bo'ladi, aka, mana ko'rishingiz mumkin. Keyin motori ham pastokka ishlaydigan original motor bo'ladi bular, aka. Bular necha volt ishlaydi? 220 ga ishlayveradimi? 120, 170 gacha ishlayveradi. Ishlayveradi. Narxi Bu buni 180 litrimiz narxi 3 million 100 ming so'm qilib beramiz, 3 aka. million 100 ming so'm Hali chiqadi. оптом oluvchilarga yokida klientimizga arzonroq qilib beriladi. Arzonroq qilib beriladi. Bunisi bir Bu, xilmi aka, yoki? 200 tali varianti. 200 talisi. Объем i, masalan, litri, masalan, motoriga qarab, sifatiga qarab narxi o'zgaradi bularni ham. Qozonlari mana yaxshisidan buniki ham. Zo'r. Qozonini bemalol, masalan, chiqarib yokida kirgizib, almashtirib ishlatsangiz bo'laveradi. Almashtirib ishlasa bo'ladi. Buni narxi 3 million 500 ming so'm. Aralashtiradiganlar nechta bo'ladi? Ichida ikkita bo'ladi. Ikkitali bo'ladi, mana ko'rsangiz. Ikkitali bo'ladi, Ikkitali bemalol aylantirib aralashtirib beradigan aylantirib berilaveradi. Xo'p, bu ham shu 200 tali variantida. Endi kattarog'i bor, bu yerda 230 tali varianti bor, aka. Bu 230 tali varianti шестерня siniki ham temirli, mana. Temirli. Ramalari qalinidan, endi rollari bor o'zini, o'ng tomonga ham olasizlar, chap tomonga ham ag'darib ishlataverasizlar. Narxi 300 dollar chiqadi buniki, aka. 300 dollar chiqadi. 300 dollar. Garantiyalari bor. Garantiyalari 1 yilga, 6 oyga, 1 oyga, sifatiga qarab beraveramiz. Sifatiga qarab berilaveradi. Bunisi Endi qanaqa kattaroq, bo'ladi? Bu 240 litrlisi, aka. Bu 240 litrli шестерня si temirli, buni ham ichirib aylantirib beradigan vali ikkitali. Narxi 310 dollar, 10 dollar разница si bor, aka. 10 dollar разница si bor. Bunisi bitta bo'lib Bunisi turibdi hozir. 250 litrli varianti bo'ladi. Германский mi bular? Германский deb yozilgani hammasi chiqishi Xitoydan chiqqan, aka. Xitoydan chiqadi, Lekin aha. listlari qalinroq. Narxi 320 dollar chiqadi. Kamini qilib beramiz. 320 dollar. Hozir ko'rsatdik hammasini. Hammasini. Endi tayyor aravachaliklari ham bor, xolos. O'ziga bo'ldi, tayyorlab, ko'rsataylik. o'zida ishlatilaveradi. Tayyor aravachali, masalan, o'ziga tayyorlaysiz, o'zida arava. Masalan, uni tayyorlab turib, aravaga ag'darishingiz kerak bo'ladi. Buni o'zi tayyorlab turib, o'zida ag'darib ishlataverasiz. Bular narxi qanaqa bo'ladi, aka? Xo'p, buni narxi 3 million 500 mingga 3 million 800 ming so'm, litri ikki xili bor. 240 litrlisi bor, 200 litrlisi bor, aka. Nomerizatsiz, aka, aloqa Nomerim, chiqishadi. aka, 91lik 699 27 17 raqamlariga aloqaga chiqishadi. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozori, birinchi darvoza deyiladimi? Xo'p, birinchi darvoza, aka, mana Saggilamlar markazini bu betida joylashgan Agrotexnikalar do'koni, aka. Bemalol. Telefon qilasan, kelaverasizlar. aka, sizlarni tashlab beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Biz kanaldan oldimsa chegirmalari bor. Chegirmalari bor, xudo xohlasa. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib berishadi.